dunyoda ham oxiratda ham alamli azob bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qanday bashorat keldi? Jannatda mening hamrohim bo'ladi. Bu ayolni qilgan ishi uchun taloqni berishlik erkak kishi tomonidan adolat bo'larmidi? Adolat bo'lar edi. Agar 3-4 marta o'sha tanbih bersiz, shu odam shu ishdan to'xtaydi. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir degan. Limna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته qancha kamchiligimiz bor, qancha nuqsonimiz bor, qancha aybimiz bor, o'zimiz bilamiz. U shunday bir nuqson kamchiliklarki, hatto eng yaqin bo'lgan odamingiz, ayolingiz bilmasligi mumkin. Ammo Alloh taolo biladi. Ana shu aybizni bilgan, ana shundan xabardor bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo berkitayotganligi uchun biroq bilmayapti uni. Bir nojoya fe'lingiz bor, nojoya bir amalingiz bor, gunohingiz bor, xatoingiz bor, doim qilib yurgan. Hech kim bilmaydi. Uni siz men puxtalik bilan qilayotganligim uchun, ustalik bilan qilayotganligim uchun, berkitib qilayotganligim uchun biroq bilmayapti deb o'ylaysiz. Yo'q. Agar Alloh taolo xohlaganida yuz ichida qilgan xato kamchiligingizni Alloh taolo shunday oshkor qilib qo'yardiki, butun xaloq bilgan bo'lar edi. Bu Alloh taolo shu aybingizni berkitayotganligini belgisi. Endi shunday aybingiz bo'lib turib, Alloh berkitayotgan bo'lsa, Allohdan hayo qiling. To'xtating bu ishni. Mo'min kishida bor bo'lish kerak bo'lgan sifatlardan satr. Ya'ni o'zini xatosini, kamchiligini, aybini, nuqsonini berkitishligi kerak. Oshkor qilib yurmasligi kerak. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا Müslüman kişi özünü kamillik sıfatları bilen bezleşlikke daim urunuşluğu gerek. Bu da yani kamil buluş gereğiydi. Yanamaz hiç kim kamil bulamaydı. Lekin şu kamillikke intilişliği gereği buladı. Ben de rahimli ibobdurup arrahim boyan zatke yakın buluşu mümkün. Adaletli ibobdurup al-adil boyan Rabbisi'ye yakın buluşu mümkün. Boshqalarning ayblarini berkitib, boshqalarning ayblarini yoymasdan berkitib qo'yib turib, sittir bo'lgan, as-sittir bo'lgan Robbisiga yaqin bo'lishligi mumkin. Demak, siz bilan biz o'zimizda mana shu komillik sifatlarini paydo qilishlikka intilishimiz kerak bo'ladi. Inson yo o'zini aybini, kamchiligini yashirib yuradi, yoki oshkor qilib sharmanda bo'ladi. Yo sharmanda bo'lish, yo satr, sitr taklif o'rtasida bo'ladi. Inson zotini tabiatiga qaraydigan bo'lsangiz, nimani ko'rasiz? U boshqalarda sharmanda bo'lganini, xabarini eshitishni yaxshi ko'radi. Boshqalarda ayblarini, avratlarini eshitishlik, yoyishlik va ularni masxara qilishlik bilan rohatlanayotganligini topasiz. Qaysi zamonda yashamasin, qaysi davrda yashamasin, qaysi yurtda yashamasin, bu insonda tabiatidagi bor narsa. Boshqalarda aybini, nuqson kamchiligini eshitib gapirishlikni xohlaydi. Lekin mana shu boshqalarda aybini bilib qoldingiz, yoyib yurishingiz, birovning kamchiligidan xabardor bo'lib qoldingiz, buni tarqatib yurishingiz haqida shariatimizda nima deyilgan? Ya'ni shunday bir kamchilikki, shu kamchilikni aybda aytsangiz, musulmonlarda orasida bir nojoya fikrlar, nojoya tushunchalar paydo bo'ladi. Musulmonlarda orasida fahsh munkar yoyiladi. Alloh taolo nima deydi bu haqida? Astaydu billah. Innal ladina yuhibbuna an tashia al-fahishata fil ladina amanu. Iymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob bor. Siz birodar aybini bildingiz, yashirib qo'yishdi o'rniga, as-sittir bo'lgan Robbingizdan mana shu sifatidan o'zingizni yuvish olib, uni yof qo'ymasdan siz yoydingizmi? Sizni yoygan shu gapingiz tufayli buzuqlik yoyildimi? Alloh taolo bunday insonlarga alamli azob bor. Dunyoda ham, oxiratda ham. Bilasizlar, gunohlar bor. Alloh taolo faqat oxiratga olib qo'yadi uni jazosini. Gunohlar bor, dunyoda berib qo'yadi.
Yana günahlar var. Dünyada ham beriladi, ahirette ham beriladi. Dünyada ham, ahirette ham beriladigan günahlar. Ota-onaga oq bo'lish, odamlarga zulm qilish, odamlarning haqqini yeyish, tuhmat bo'xton qilish. Endi ana shu dunyoni o'zida oladigan va oxiratda ham jazosi bor bo'lgan gunohlardan bittasi musulmonlarning orasida fahshni yoyilishini xohlashlik. Musulmonlar orasida fahshni yoyilishiga hayotimizdan yoshlar nimani misol qilsak bo'ladi? Ana shuni o'shini o'shini matran qildi-yu ijtimoiy tarmoqdi. Prikollar, birodar qoqilib ketgani, birodar yiqilib tushgani, birodar qandaydir bir xato yo'l qo'yib qo'ygani, birodar aybini xullas. Shuning uchun bir-birlarga jo'natayotgan narsani qaranglar. Bu xayriyatni yoyishlikka kiradimi yoki fahsh buzuqlikni yoyishlikka kiradimi? Ko'proq qaysinisi? Demak, insonning tabiati bor, xohishi bor va unga yuklatilgan shariatning taklifotlari bor. Inson nimalarni xohlaydi? Uxlashni xohlaydi. Lekin shariat namoz o'qib turib deydi. Insonda xohishi tabiati nimani xohlaydi? Ishlamaslikni xohlaydi. Lekin shariat taklifot qo'yadi, ishlab olachaqayni boq deydi. Nafsimiz nimani xohlaydi? O'yin kulgini, huzur halovatni. Faqat bir maishatni. Lekin shariat nima qiladi? Taklifotlar qo'yadi. Insonni xohishda, istaklari, mayillari ichida hozirgi biz aytayotgan buroqlarda ayrlarini kavlash va buni yoyib yurishlik ham bor. Insonda tabiatida bor narsa bu. Endi uni tabiati buroqlarda sharmandaligini, uyatli holatini qidirishni, gapirishni istaydi, ammo shariat man qilyapti. Nafsi kusab, nafsi xohlab turgan narsani qilmasligi uchun, nafsini jilovlab olishligi uchun kishiga mustahkam iymon kerak, mustahkam iroda kerak. Eshitdingizmi deydi. Yangisini aytadi hozir. Polonch haqida eshitdingizmi? To'xta. Menga kerakmi shu? Meni dunyoviy tijoratimga, qandaydir tarbiyamga yoki oxiratimga kerak emas, aytmay qo'yaver. Buna deya olmaymiz. Naburat nima turlar muhiga? Demak, mo'min sifatida siz bilan biz Alloh taoloning as-sittir, yopuvchi, berkituvchi shu ismidan o'zimizga ulush olishimiz kerak. Gapir husullanadi, nimani bilsa gapiraveradi. Birodarlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan mo'min kishi baxil bo'lishi mumkinmi deb so'rashganlarida qod yakuna bo'ladi deganlar. Mo'min kishi qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Qod yakun, shunaqasi ham bo'ladi. Ammo mo'min kishi yolg'onchi bo'ladimi deb so'rashganlarida yo'q deganlar. Endi mo'min kishi yolg'onchi bo'lmas ekan. Yolg'onchi deganda shu yolg'onni hunar qilib olgan odam deyla tushunmaylik. Eshitgan gapini teshirmasdan turib ko'tarib yuradigan odamni ham payg'ambarimiz yolg'onchilar qatoriga qo'shganlar. Qaytarib aytaman, eshitganki narsasini ko'tarib gapirib yuradigan, teshirmasdan, haqiqatini bilmasdan odamlar shunday bo'ladigan bo'lsa, bularni ham yolg'onchi degan. Rasululloh aytadilar, Imom Muslimdan bu hadis. Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Eshitganki narsasini ko'tarib gapirib yuradigan odam uchun shu ishi yolg'onchiligi yetarli guvoh dalil. Eshitdingiz gapiraverasiz, eshitdingiz gapiraverasiz. Bo'ldi, yolg'onchilar qatoridasiz. Yana qanaqa palonchi aytdi deb aytsa ham o'lib ketsin. Xuddi o'zi ko'rgandek qilib aytadi. Mana bo'ldi deydi. Mana bo'ldi deydi. Biz o'zimiz ham deymiz, ko'p eshitamiz va haligi eshitayotgan odamlar to'xta. Sen o'sha yerdanmiding shu ish bo'lganda desiz, yo'q deydi. Unda nimaga o'zing ko'rganda aytyapsan? Deya olmaymiz. O'shuning uchun gapiraveradi. Agar 3-4 marta o'shiga tanbih bersiz, shu odam shu ishdan to'xtaydi. Ma'qulmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizga ta'lim berganlarki, bir odam bir gapni gapirib turgan bo'lsa, gapirib bo'lib yoki kimidir oyoq tovushini eshitib turib, uyoq-buyoqqa qarab qo'ysa, shu so'zi omonat bo'ladi. Garchi omonat sizga shu so'zim demasa ham. Rasul aytadilar, Abu Dovud Termiziydan bu hadis, Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qilgan. Idza haddatha ar-rajulu bil hadisi thumma iltafata fa hiya amana. Agar bir kishi gapirib turib, uyoq-buyoqqa qarab qo'ysa, bas shu so'z omonat bo'ladi. Mo'min kishidagi ulug' sifatlardan bittasi, u birovlarni ayblaridan xabardor bo'lib qolsa, o'zi qidirmaydi. Mabodo xabardor bo'lib qolsa, uni yopib qo'yadi, berkitib qo'yadi. Bir marta
sizda yoki menda birovda aybini ko'rib turib, bilib turib yo'q qo'yishlik holati bo'lganmi? O'zingizlardan so'ranglar. Biror marta birovda aybini bitta men bildim, shuni yo'q qo'yganmanmi? Agar yo'q qo'ygan bo'lsangiz, ha degan javob topsangiz, umid qiling shu amalingizdan. Ehtimol shu amalingiz jannatga olib kirib ketishiga sabab bo'lar. Mo'min kishidagi ulug' sifatlardan u boshqalarning ayblaridan xabardor bo'lib qolsa, uni berkitib qo'yadi. Endi boshqalar esa bunaqa emas. Bir-birini aybini poylab yuradi. Hozirgi kunda birodarlar, ko'pchilik ommaviy axborot vositalarini ishi aynan shu emasmi? Palonchi palonchi yiqilib tushibdi, videosi bor. Palonchi nima qilayotgan ekan, ashlatayotgan ekan, patinkasini tovona chiqib ketibdi. E'tibor beryapsizlarmi? O'sha ko'rsatayotgan kanallar yoki bo'lmasa studiyalar qandaydir ko'rsatuvlarda ham narxini qadr qiymatini bilib qo'yinglar. Nimalar deyoy yuribdi? Sharmandalik. Sharmandalik arab tilida al-fadiha deyiladi. Nima u sharmandalik? Sharmandalik ayb bo'lgan, ayb bo'lgan, uyat bo'lgan ish bilan mashg'ul bo'lishlik. Ayb hisoblangan so'z bilan, ish bilan, fe'l bilan mashg'ul bo'lishlik. Axloqiy o'lchovlarga teskari ishni qilishlik, jamiyatni shuurlariga aziyat yetkazishlik. Agar odam alayhissalomdan boshlab qiyomatgacha keladigan odamlarning sharmandaliklarini ko'rib chiqsak, uni ikki turligina ekanligini ko'ramiz. Yo moli, yo jinsi. Mana shu ikkita sharmandalik bo'ladi. Payg'ambarimiz aytayaptilar-ku, agar birortalar g'usl qiladigan bo'lsanglar, nima qilib olsin o'zini? To'sib olsin, to'sib olsin. Mana jinsi sharmandalikka, fazihalikka nima? Xullas, mo'min kishi, mo'min kishi o'zini va boshqalarni ayblarini berkituvchi, to'suvchi bo'ladi. Biroq sizga bir o'zini ayoli bilan bo'layotgan muomalasini aytdi, bir maslahat so'rab. Maslahatingizni berdingiz, yoping shu yerda. Masalan, boshliqlarga kelib odamlar shikoyat qilib yoki maslahat so'radigan odamlar yopish kerak. Agar aytish kerak bo'lsa, atini aytmasdan, manaqa holat bo'ldi deb gapirsa bo'laveradi. As-sittir kalimasini ma'nosi. Sittir demak to'suvchi, yopuvchi, berkituvchi. Bu sig'ay mubolag'a so'z. Bu sig'ay mubolag'a so'zida ham nav, ham adad bo'ladi. Masalan, al-g'affar desa, bu ham mubolag'a sig'asi. Alloh taolo eng katta gunohni ham kechiradi va milliardlagan gunohni ham kechiradi. Bu yerda sano ham bor, nima bor? Turi bor, navi bor. Sittir ham mana shunday. Alloh taolo to'sadi, berkitadi. Eng maxfiy bo'lgan gunohlarni ham, maxfiy bo'lgan kamchiliklarni ham Alloh taolo yopadi. Hozir aytib o'tganimizdek, Alloh taolo as-sittir bo'lgan zot bandani hech kim bilmaydigan ayblarni ham bekitib yopib qo'yadi, lekin taassuf ayrim hamoqat egalari, espas odamlar, ayrim nodon johil kishilar Alloh uni bekitib qo'ygan aybini o'zi chiqib gapiraveradi. Bir paytlar biz deydi ichara deydi. Bir o'tirganda moncha ichara deydi. Endi nima bo'ladi? O'zingni aybingni aytdingmi? Endi qachon seni ko'rsam ichgani esimga kelaveradi-da. Odamlar esdan chiqarmaydi. Qachon ko'zingizga ko'rinsa, o'sha gunohni nima qilaverasiz? Alloh yopib qo'ydi, biroq bilmadimi, birodar, o'zingni sharmanda qilmagin. Agar seni aybingni Alloh yopib qo'ygan bo'lsa, sen o'zing ochayotgan bo'lsang, sen gunohkor bo'lyapsan. Mana u qilgan xatoingiz, gunohingiz yoki nuqson kamchiligingizni hech kimga aytishingiz kerak emas. Otangizga ham, onangizga ham, u ustozingizga ham, o'qituvchi, Alloh berkitdimi gapirmang. Asarlarda keltiriladi, Musa alayhissalom zamonlarida yomg'ir yog'may qo'ydi. Shunda Alloh taolodan Musa alayhissalom duo qilib yomg'ir so'radi. Alloh taolodan javob bo'ldi, oranglarda bir gunohkor odam bor. Shu odam tufayli yomg'ir yog'mayapti. Shunda Musa alayhissalom qavmiga qarab, oramizda bir odam bor ekan, gunoh qilayotgan. Shu odam chiqib ketmasa yomg'ir yog'mas ekan. Shu odam chiqib ketsin deb xitob qildi. Hech kim chiqib ketmadi. Hech kim qavmni tark qilmadi. Lekin bir qancha vaqt o'tgandan keyin yomg'ir yog'di. Shunda Alloh taologa Musa alayhissalom duo qildi. Parvardigor, kim edi u senga osiylik qilayotgan kishi dedi. Alloh taolo aytdi: "Ey Musa, seni so'zingdan ajablanaman. U bandamni osiy bo'lib turgan paytda sharmanda qilmay yashirdim-u, endi tavba qilganida oshkor qilaymi?" dedi.
Alloh taolo osiy bandasini ham modomiki o'zini o'zi sharmanda qilmayaptimi, nima qilyapti? Bor, shunaqa odamlar bor, urug'ingizda bor, mahallangizda bor, joringizda bor, poylab yuradi. Shu bitta xato qilsa ko'tarib chiqib, mana shu odam yaxshi odam bo'lmaydi. Agar birodar siz ham kimidir haqqini qachonlardir yeb qo'yib, zulman. Sizlar shu turli kasb egalari bilan gaplashinglarda muammolarini aytadi. Mansabingiz bilan qo'rqitdingiz. Quvvatingiz bilan qo'rqitdingiz. Agar shunaqa qilib kimidir haqqini yeb bermasdan chiqib ketgan bo'lsangiz, ustalarni uydan chiqarib yuborayotganlarni ko'p eshitamiz. Usta zo'r qilgan ishda. Endi pulni olishga kelganda, mana qilsam, nagli bermay qo'yganlar bor ekan. O'sha o'zga yurtda ishlayotgan, bizdan borib ish paralarlik qilayotgan odam 3-4 ta bolalarni olib kelgan, ishlatgan. Katta abyondagi ishni olgan, endi qilgandan keyin bolalarga to'laydigan pul katta bo'lib ketgan. Bermagan uni bahona qilib. Qarg'ab kelishgan uying kuyusin deb. Uy kuyib ketdi. Shu bilan qutulgan bo'lsa ularda haqqidan oson qutulibdi. Chunki tikkalab olish mumkin-ku uyda. Agar oxiratga qolib qolgan bo'lsa-chi? Shuning uchun uyda usta ishlatayotgan boyvachchalar, odam ishlatayotgan prorablar, qilayotgan ishini haqqini beringlar. U sho'ring qurgur haligi mazlumlarchi, ilmsiz, savodsiz bo'lganchi so'kinib chiqib ketadi. Seni Allohga qo'ydi desin-da, tamom bo'ladi shu odam. Alloh Karim, Alloh avf qiladi. Namoz o'qimagan bo'lsa, roza tutmagan bo'lsa, Alloh umid qilamiz, chunki kechiruvchi bo'lgan zot Alloh taolo. Ammo bandani haqini yegan bo'lsangiz, Allohga qo'ydim seni desa, tamomsiz. Uzoqqa bormaysiz. 1-2 yil yaxshi, lekin albatta olasiz jazo. Aytdik-ku darsda boshida. Shunday gunohlar bor. Alloh taolo faqat oxiratda beradi jazosini. Shunday gunohlar bor, dunyoda ham beradi. Mana shu dunyoda ham beriladigan jazodan bittasi odamlarga zulm qilishlik. Kim haqqini bermay qo'ygan bo'lsa, uyda usta ishlatib. Bir o'ylanglar, olib borib beringlar. Modomiki shu uyda yashamoqchimisiz, shu uyda baraka topmoqchimisiz, bering. Rasululloh nima deganlar? Peshanasidagi terisi qurimasdan turib ber, ijaraga ishlatgan ijarachi deganlar. Demak, as-sittir degani birinchi ma'nosi to'sish, berkitish, yopish. Yana bir ma'nosi uzoq qilish, saqlash. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zavjoy mutohharalardan Oisha roziyallohu anha aytadilar. Bir kuni meni uyimga 2 ta qizini yetalab bir ayol kishi keldi va so'randi. Tilamchilik qildi. Uyda 1 dona xurmo bor ekan, shu 1 dona xurmoni olib chiqib berdilar Oisha onamiz roziyallohu anha. Haligi ayol xurmoni olib 2ga bo'ldida, 2 qo'zini qo'liga tutdi, keyin chiqib ketishdi. Rasululloh huzurimga kelganlarida shu narsani zikr qildim dedilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man yaliya min hadhihi al-banat shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar." Kim mana shu qizlarni ishini ustida bo'lsa, ya'ni tarbiya qilishi, boqishi, rioya qilishi ishida ustida bo'lib, ularga chiroyli muomala qilsa, ularga ehson qilsa, yaxshilik qilsa, shu qizlar bu kishi uchun do'zoxdan to'siq bo'ladi. Mana aytdik, kunna lahu sitran minan nar. Shu kishi uchun do'zoxdan to'siq bo'ladi. As-sitr degan so'zning ikkinchi ma'nosi to'siq. Birodarlar, uyimizdachi yetarli ish turibdi. Ummatni hamini qilib osmondan kelmasdan qizingizni tarbiya qiling, jannatga kirishingizga shu ham kifoya qiladi. Bolalarni tarbiyasi bilan shug'ullaning, qiyomatda shunga javob berasiz. Ayolingiz, farzandlaringiz haqida. O'zi sigaret chekadi, ummatni g'amini gapiradi. Yerga tush birodar. Jannatga olib boradigan ishlar birodarlar o'zimizning uyimizda turibdi. Uyimizni tuzatmasdan turib tashqariga chiqib gapirishlikka ozgina nima qilaylik? Insof qilaylik, uyataylik. Chunki mana shu amalni o'zi bittamida, ikkitamida, uchtamida qiz bolani tarbiya qilib, oppo yuvib tarab, tarbiyalab, iymon e'tiqodda, taqvoda, hayoda tarbiyalab, balog'at yetganda o'ziga munosib bo'lgan dindor, iymonli, taqvoli kishini topib nikohlab uzatar ekan, shu qilgan ishi, ishoninglar birodarlar, jannatga kirishligiga kifoya amal bo'lishi mumkin. Buni va'dasini bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam beryaptilar. Qaraylar-da, uyimizda turibdi. As-satr ma'nosiga munosib bir qissa. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, bu hadis Abu Hurayra roziyallohu rivoyat qiladi uni, Imom Ahmad musnadlarida, Buxoriyda, Termiziyda keltirilgan.
من رآني في المنام فسيراني في اليقظتي ولا يتمثل الشيطان بي. Kim meni tushida ko'rsa, uyg'oqligida ham albatta ko'radi. Chunki shayton meni suratimga kira olmaydi dedilar. Kim tushida payg'ambarimizni ko'rsa, rostdan payg'ambarimizni ko'ribdi, chunki shayton payg'ambarimizni suratida kira olmaydi tushimizga. Endi kim tushida ko'rgan bo'lsa, uyg'oqligida ham ko'radi inshaalloh. 20-chi asrda, mana o'tgan asrda sodir bo'lgan voqea qissa. Damashq xatiblaridan biri tushida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdi. Rasululloh unga falonchi qo'shningga borib ayt, u jannatda mening hamrohim bo'ladi dedilar. Qanaqa bashorat, qanaqa xushxabar haligi kishi uchun. Haligi xatib uyg'ondida tushidan qattiq ta'sirlandi va Rasululloh aytgan haligi qo'shnisini uyiga bordi. Borib eshigini qoqdi. Haligi odam chiqdi, salom alay bo'ldi. Xullas xatib aytdiki, menda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sizga bitta bashorat bor. Uni aytmayman. Bir amalingiz borki, shu tufayli shu bashorat aytildi. Shu amalingizni aytmasangiz, Alloh uchun qilgan bir amalingiz bor, shuni aytmasangiz, bu bashoratni aytmayman dedi. Haligi qo'shni unamadi aytishlikka. Ammo Rasulullohdan bashorat deb turibdi. Xatib ham qistab turib oldi, xullas aytadigan bo'ldi. Uylangandim dedi. Bir ayolga sovchi qo'yib uylandim. Menga turmushga chiqqanida 5 oylik xonada homilasi bor edi ekan dedi. Ya'ni benikoh bo'lgan homila. Mana endi shu yerda haydab chiqarib olsa, sharmanda qilsa haqqi bor. Lekin bu ayolni oyog'i toyilib, haqdan toyilgan ekan, meni qo'limda tavba qilishigini xohladim, yashirdim dedi. Aybini berkitdim. Tug'adigan payti kelganida endi 4 oydan keyin tug'di. Ha, turmushga chiqqaniga 4 oy bo'lib turib tug'ib qo'yibdi. Doyani uyga olib keldim, tunda tug'di. Tong yotganda haligi balani qo'limga oldimda jami masjidiga bomdod namoziga kech qolibroq chiqdim. Hamma namozga turgan, imom quloq qoqqan, hamma kirib bo'lgan, sekin eshik tagiga qo'ydi balani, kirib imomga ergashdi. Namoz o'qib bo'ldi, tashqariga chiqsa odamlar to'planib turibdi. Nima gap? Ha, biroq balani qo'yib ketdi. Shunday keldi-da, haligi odam, menga beringlar shu balani, men boqib olaman shuni dedi. Berishdi, onasiga olib borib berdi. Bir mo'min ayolni xatosini, kamchiligini, oyog'i toyilib ketganligini yashirib qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qanday bashorat keldi? Jannatda mening hamrohim bo'ladi. Ehtimol bitta shu ishingiz biror marta men ham bir odamni qilgan shu xato kamchiligini, gunohini yashirib qo'yganmanmi deb so'rab ko'raylik. Agar ha degan javob bo'lsa, muborak bo'lsin. Agar Alloh uchun qilgan bo'lsangiz, shu amalingizdan umid qiling. Chunki Alloh taolo karim bo'lgan, g'affor bo'lgan zot. Shunda bir ajib narsa bor. Biz adolatli bo'lishimiz kerakmi, kerak emasmi? Kerak. Astaydu billah, inna Allaha ya'muru bil adli val ihsan. Albatta Alloh adolatli bo'lishlikka va ihsonli bo'lishlikka buyuradi. Bu ayolni qilgan ishi uchun talog'ini berishlik erkak kishi tomonidan adolat bo'larmidi? Adolat bo'lar edi. Sharmanda qilib chiqarib, sen menga shu gunohingni aytmasdan tekkan ekansan deb turib, odamlar orasida sharmanda sharmisor qilishlik adolatdan bo'larmidi? Adolatdan bo'lar edi. Lekin oyatda go'zalligini qarang. Albatta Alloh sizlarga adolatli bo'lishni va ihson qilishlikni amr qiladi. Ayrim ishlar birodarlar adolat bilan emas, ihson bilan hal qilinsa nihoyatda go'zal bo'ladi. Bu kishi nima qildi? Bu kishi nima qildi? Adolat qildimi? Yo'q, ihson qildi. Ba'zida oldi-berdi muomalalarda adolat qilaman deb turasiz, katta muammolarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Shunda ihson qilib qo'ysangiz chiroyliroq hal bo'ladi. Bo'pti birodar, sizning haqqingiz ekan, bo'ldi, olavering deb qo'ying-da. U mo'minda uchi 3-4 kun o'tgandan keyin biladi sizning haqligingizni. Allohdan qo'rqadi u. Siz ihson qilib qo'ying-da. Ahsin ilan nasi tastabid qulubahum dedi shoir. Insonlarga ihson qil, qalblarini asir qilasan.
ko'pincha insonning qalbini ihson asir qiladi. Yana qaytarib aytaman, o'rtamizda bo'layotgan muomalalarda adolatni qoyim qilishlik kerak, ammo ayrim o'rinlarda ihson qilishlik. Mana bu kishi ihson qildi, kimdan bashorat keldi? Kimdan bashorat keldi? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan. Innalloha ya'muru bil adli val ihson. Albatta Alloh adolatga va ihsonga buyuradi. Mana shu satr masalasida sittir, to'sishlik, berkitishlik, yopishlik masalasida ayollarga tegishli joyi shuki, Alloh taolo to'suvchi, oilasini ayblarini berkituvchi, nuqson kamchiliklarni yopuvchi bo'lgan ayolni maqtaydi. Mu'min ayol mana shunday bo'ladi. Ammo uyda bo'layotgan muammolarni ko'cha ko'tarib chiqayotgan, eridan shikoyatni qo'shniga doston qilayotgan, uydagi yetishmovchilik muammolarida ab chiqib majlislarda gapirayotgan ayol, birodarlar, Alloh taoloning As-Sittir ismidan o'ziga bir ulush olmagan ayol. Bir narsaga hayronsan-da, eridan shikoyat qilib chiqdi. Nima? Ular yaxshiroq erdi berib qo'yadi bunga? Yo uydagi bir muammoda ab chiqdi, kamchilikda. Ular nima shu muammoda hal qilib beradimi? O'zi nima gap chiqib gapiramiz tashqariga, bilasizlarmi birodarlar? Nima bor shuning orqasida? Bilamiz bizga bu problemamizni hal qilib qo'ymaydi. Bilamiz xotimimizni yoki erimizni tuzatib bermaydi. Nimaga gapiramiz shuni? Nimaga? Bo'shashini xohlaymiz demaktimizni. Gapirsang nima olasan? Ha, yozilganlar aytibdi buni men. Gapirsang yozilasan. Ha, musulmon gapirish kerakmi odamlarga? Yo'q, musulmon odam joy namozda gapiradi Robbisiga. Shu dardini, hasratini, muammosini, mushkulasini, kamchiligini, nuqson yetishmovchiligini joy namozda turib, Robbisiga yarim tunda namoz o'qib turib aytadi, u dardi qalbida qolmaydi. Ko'chaga chiqqanda hech qanday muammosi yo'q deb zo'r yuraveradi, chunki bo'shatib oldi-da matnini. Endi Allohga qalbini bo'shata olmaydigan, Allohga murojaat qilishni bilmaydiganlar odamlarga uydagi kamchiligini-yu, yetishmovchiligini doston qiladigan odamlar bo'ladi. Xulosa birodarlar, Alloh taolaning mana shu As-Sittir ismi bilan, shu sifati bilan xulqlanishimiz kerak bo'ladi. Mana shu Alloh azza va jalla As-Sittir bo'lgan zot. Agar banda haqiqiy tavba qilsa, nasuh tavba qilsa, Sittir bo'lgan Robbimiz, As-Sittir bo'lgan Robbimiz uning ayblarini, nuqsonlarini, kamchiliklarini berkitadi. Mana agar banda nasuh tavba qilsa, Tubu ilallohi tavbatan nasuha deydi Alloh taolo. Ey iymon keltirganlar, Alloh taologa nasuh tavba qilinglar. Nasuh tavba qanaqa tavba? Banda agar nasuh tavba qilsa, Alloh taolo maloikalarga buyuradi, unut. Yelkamizda yozib turuvchi kiromin katibin farishtalarga buyuradi, unut. Yer yuziga buyuradi, unut. Nimani unut? Shu bandami qilgan gunohini. Yelkamizda turgan farishtalar bizni qilayotgan savob va gunoh amallarimizni to'xtovsiz kechayu kunduz yozib turadi. Ammo banda qilgan gunohidan tavba qilib, nasuh tavba qilgan bo'lsa, mana shu farishtalar esdan chiqarmaydi. Yozilgan narsa o'chmaydi. Yer yuzida qilganmiz mana shu gunohni. Banda gunoh qilar ekan shu yer yuzida qiladi, shu gunohni hatto yerga ham unuttirib qo'yadi. Nimasini unut deydi? Uni qilgan gunohini. Chunki bu banda nasuh tavba qildi. Alloh As-Sittir bo'lgan zot. Alloh taolo o'chirib tashlaydi, yopib tashlaydi. Mana payg'ambarimiz aytganlaridek, At-taibu minaz-zambi kaman la zambala. At-taibu minaz-zambi kaman la zambala. Gunohidan tavba qilgan kishining misoli xuddi gunoh qilmagan kishining misoli kabi. Haqiqiy nasuh tavba qilgan banda shu gunohini qilmagandek banda. Nasuh tavba. Mana aytayapmiz, nasuh tavba. Qanaqa bo'ladi nasuh tavba? Tavba qilindi, qo'y ichib qo'yaradigan emas. Tavba qilindi, bo'ldi, xudo qattiq qilmaydi, tashkini qilib qo'yadigan emas. Bu masxaravozlik ekan. Ulamolar aytadi, bandani tavbasi qabul bo'lishi uchun, uni tavbasi nasuh tavba bo'lishi uchun 3 shart bo'lishi kerak. Ko'p aytamiz buni. Birinchisi, shu gunohni to'xtatish kerak. Ikkinchisi, shu gunohni qilganligiga qattiq afsus nadomat chekish kerak.
Üçüncüsü, qaytib qilmaslikka ahd berish kerak, yoki ahdda turish kerak. Shunda uning tavbasi nasuh tavba bo'ladi. Shunda Alloh taolo mana shu qilgan gunohini o'chirib tashlaydi, yopib tashlaydi, hatto yelkasida yozib turgan farishtalar ham uni esdan chiqaradi. Alloh azza va jalla Qur'on Karimda shunday marhamat qiladi. Astag'fir billah. Wallohu yuridu an yatuba alaykum va yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Alloh tavbalaringizni qabul qilishni istaydi. Xoy havasga berilgan kimsalar esa haq yo'ldan butunlay og'ib ketishingizni istaydi. Alloh siz bilan bizni gunohimizni kechirishligini xohlaydi. Alloh tavba qildi, buyurdi bizga. Nima uchun? Tavbamizni qabul qilish uchun. Alloh istig'for ayt banda qilgan gunohingga dedi. Nima uchun? Istig'forimizni qabul qilib gunohimizni kechirish uchun. Alloh taolo mendan so'ra dedi. Nima uchun? So'raganimizni berishligi uchun. Qarang, Alloh taolo gunohingni kechirishligini xohlaydi deyapti. Lekin haqdan toyilgan insonlar esa sizni mana shu toyilishingizda davomiy bo'lishingizni xohlaydi. Ular bilan o'tirib biror-bir xatoga gunoh yo'l qo'yib qo'ysangiz, bo'ldi endi deydi. Mana qildi endi, yuraveradi deydi. Lekin Alloh taolo nima deyapti? Sen tavba qil, men tavbangni qabul qilay. Istig'for et, gunohingni kechir. Demak, mo'min kishi go'zallikni fosh qiladi, ayb nuqson kamchiliklarini berkitadi. Chunki uni Robbisi As-Sittir bo'lgan Alloh azza va jalla unga shu narsani buyuradi. Biz o'zimizdan so'raylik. Men atrofimdagi odamlarni xaloyiqni, yaxshiliklarini gapirib fosh qilib yuradigan odammanmi? Yoki aksincha, nuqson kamchilik ayblarini eshitib yoyib yuradigan odammanmi? Hamma o'zini yaxshilikni gapiraman deb gumon qiladi. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisiga quloq tutamiz. Bu Imom Bayhaqiydan. Rasululloh aytadilar: "Ta'awwadu billahi min salati fawaqir." Ya'ni 3ta narsadan panoh tilanglar. 3ta ishda Allohdan panoh tilanglar. "Ta'awwadu min mujawarati jari su." In ra'a khayran katamahu va in ra'a sharran adahu. Yomon qo'shniga qo'shni bo'lishlikdan panoh tilanglar. Bu shunaqa qo'shniki, yaxshiligini ko'rsa berkitadi, yomonligini ko'rsa yoyib yuboradigan kishi. Bitta kitob bo'ladi mahallada shunaqa. Bilasizlarmi, bo'ladi. Poylab yuradi. Qachon kelsang negativni eshitasan, pozitivni hech qachon eshitmaysan. Negativ faqat salbiyat. Hammani kavlab yuradi. Mushkila nimada? Uni shu sassiq gapni yayib yurishiga xaridormizda biz. Biz eshitishni xohlaymiz, eshitamiz, o'shuning uchun olib keldi bu tovarni. To'xtang, menga kerak yo'q bu narsani gapirish. Yaxshi gap bo'lsa gapiring, bo'lmasa yig'ishtiring-da. Bankrot bo'ladi bu bozor. Odamlar bo'ladi, bunaqa odamlar har zamonda, har makonda bo'lgan. Boshqalarni faqat aybi kamchiliklarini istab yuradi. Fazilatini ko'rmaydi, faqat kamchiligini istaydi. Agar topib qolsa birorta kamchilikni doston qilib yoyib yuradi. Hozir aytganimdek, mushkila unda emas. Mushkila shuni gapiga xabardor bo'lganlarning ko'pligida. O'tgan darsda aytdim, hozirgi aksar ommaviy axborot vositalarini qarasangiz, ishi ayni shu. Kavlab yuradi birodar. Modiyda xoqilib tushdi, modiyda ishim yirtiq ekan, modiyda falon joyda mashinaga o'tirib yiqilib tushdi. Nima bo'lsa yiqilib tushsa odam u. Hali oxirgi bitta hadisni o'qiyman. Mana shu boshqalarda ayblarini yopib, faqat fazilatini yayuvchi bo'lishlik uchun nima qilish kerak? Bitta hadis javob beradi shunga bizga. Shu hadisga amal qilsangiz, siz ayblarni berkitib, fazilatni ochadigan odamlar qatorida bo'lasiz. Ajib qanaqa hadis ekan? Aksariyatingizlar bilasizlar bu hadisni. Yoddan bilasizlar kerak bo'lsa. Bu islomiy xulqni 4dan bir qismi. Ulamolarning so'zi 4ta hadis bor. Shu to'rala hadisda islomiy xulqlar jamlangan. Kim mana shu to'rala hadisga to'liq amal qila olsa, xulqi islomiy xulq deyiladi. Demak 25% islomiy xulq shu hadis. Qaysi hadisga na? Bir o'rnini ko'ringlarchi. Davom etamiz. Demak, payg'ambarimiz aytayaptilar, 3ta
musibetten, üçte yamanlıktan panah tilaylar. Birincisi yaman koşnuya koşnu buluştan. O şunaka koşnu ki, yakşı yediğin görse bekitadı. Faziletini yapır mıydı? Fakat nümeyini yapıradı. Fakat kemçiliğini nüksanını yapıradı. İkincisi. وَتَعَوَّضُ بِاللّٰهِ مِنْ زَوْجَةٍ سُوءٍ Yaman ayoldan, yaman hatundan panah tilaylar. İn dakhalta aleyha lesanetke ve in gıbta aleyha hanetke. Bu şunaka yaman hatun ki aldı geçirsen senge aziyet veredir. Sözü bilen, fiili bilen, kürmüşü bilen, kılgıları bilen. Eğer gayb olsan hıyanat kıladır. Malinge, obroyinge. Bana şu ikinci panah tilaylar gönderse. Atamız Adam Aleyhisselam'ı Allah Ta'ala yarattı. Cennette bir müddet yalnız yaşadı. Şunda bir vahşetini kıskıldı, yalnızlığını. Şunda çöp kavurasından bittesini alıp hava ananı yarattı. Uyandı da, kimsen dedi, ayolman dedi. Lima da kulikti, neme üçün yaratıldın degeni de anamız hava li taskuna ileyi de cevap verdi. Men bilen canin taskin tapışı için, men bilen canin aram alışı için dedi. Özür dünyanın saadeti yapılırken de törden bittesi salih ayol. Yani karesen közünü kullandıradı. Büyürüsün itaat kıladı. Yol basın seni obroyunu, namusunu, malini himaye kıladı. Şimdi bunu kıp tezgahlısı dünyada törden bir musibeti bana şu ayol kişiyle buluyordu. Üyüge kettirip aram aramasın. Masken ha, üyümüz masken. Ne de geldi? İşte caniz teskin tapadı gence ay masken. Ayollı mıydı? Kirip caniz teskin tapadı gence ay hali yine aldı yotu gende. Üçüncüsü. وَتَعَوَّضُ بِاللّٰهِ مِنْ اِمَامٍ سُوءٍ Yaman imamdan, yaman başlıktan, yaman rahberden ham palak dileyinler. Kanaka rahber, in ahsanta lam yakbal ve in asa'ta lam yakfir. Yakşilik sen bilmiydi, kabul kımiydi. Eğer hata kısın, keçirmiydi. Bana şuna rahberine aslı da bok kalışlıktan ham, şuna kara başlıkta, şuna kara imamda kol aslı işlep kalışlıktan panah dileyinler de bak yaptı. Yaman koşunu, yaman hatun, yaman rahbar. Lekin isimimizden çıkmasın. Cüftlerimiz özümüzde layık. Az oturup alıp herkes özününkiye bu haber yaptı da. Siz özünüz kanaka basınız, cüftünüz özüne kal. Çünkü Allah da Allah, yakşı ve yakşı, yaman ki yaman, pakize ki pakize, habis ki habis de gel. Makul mu? Bana kabul iş gereken ama siz özünüz zor bulun. Şunun için hani zamanda hükümetlerde ayet koyduk ki, ballarıyla da terbiyeleyemen de hareket kımıyorlar. Ulan bari bir sıra yokşayan buladı. Üçüncü özüyle de terbiye kılıyorlar dedi. Şu fikirmen yüzü diyem yoktu. Ballar da terbiye kılıyorlar demeyiler. Ulan bari bir sıra yokşayan buladı. Şunun için samar yazıra barıyelik. Meske köprü akat neyelik. Steven göbarı yügüreyelik. Cismani bir şugula neylik? Ballarımız bizge okşayan buladı. Makul mu? Hikmet. Kim bir mumunla aybını yaşırsa Allah bu kişiden razı buladı ve şu bandanı şu işi için özüge yakın kıladı. Banda rahim şafkatli bulup arrahim boyan Rabbisi yakın buladı. Banda adaletli iş tutturup al-adil boyan Rabbisi yakın buladı. Banda mahlukatlarga rahim şafkatli oturup arrahim boyan parvadiga rahim yakın buladı. Ve bende adamlarını aybın husamlarını belkittirip asittir boyan Rabbisi yakın buladı. Biz özümüzden soruyorduk. Ötken sefana 3-4 mıdda ettim şu yapımı. Menem bir ahmette burada aybını körüp bitti neyi kördüm. Yaşırıp boyan halatın boyan mı? Kördüyüz, açıkça hem imkaniyat var, leki inleme gelsin. Bu gelmiş şunarsa. Bosa şu amalize ümit kılı olayım. İhtimal şu cennet tekilip teşhidiye sebep olur şu amaliz. Mumun kişi uzun kıyken masiyet amalı bulan fakirlenmeydi. Maşgul söz. Eğer buran masiyet bulan balalengen bulsanlar, bas onu biriktiğiler. Yani insan bazı da şu nafsı kalıp gelip, ayağı taylı bir günah ki kulu koyadı da, şu gün adı kıpaydı mı? Yeni bura bilmedi mi? Özü kapırı yürmesine gerek. Bana günah kıyan adam, günahkar adam mı? Asi deyimiz, facir deyimiz. Asi, facir. Bunun kanaka farkı var iki sözlü. Asi, ayağı talip getirip, günahı kıpayıp, hıcalat olup,
mag'lub holda yurgan odam fojir, bu ham gunoh qilgan, faqat gunohni qilib qo'yib, gunoh qilmagandek unda yerda faxrlanib yuradigan odam. Oramizda osiylar ko'pkanmi, fojirlarmi? Osiylar ko'proq, ha? Fa'asa adam robbahu fa'ava. Odam robbisiga osiy bo'ldi, baxtsiz bo'ldi. Ya'ni bir marta qildi. Lekin birodalar, shaytonning gunohi kibrdan bo'ldi. Shaytonning ishi fojirlik bo'ldi. Gunohni qilib qo'yibdi, yana davom etdi shu ishida. U fojir bo'ldi. Odam alayhissalom osiy bo'ldi. Demak, osiyni holatidan ko'ra fojirni holati nima ekan? Og'ir. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.